Ka'bangni muhabbati shunchalikmi? Habibimni muhabbati shunchalikmi, ya Rob? Har gal sendan so'rayman, Habibimni tushimda ko'rsat. Rasulimni bir ko'ray, ya Robbim. Hidi shunchalik go'zal bo'lsa, o'zlari qanday ekanlar deyman, ya Rob. Rasulim alayhissalom meni tushimga kirmadi. Yuzlarini ko'rmadim. Lekin ko'rmasam ham yaxshi ko'raman, ya Robbim. Ya Rob, bu gal Habibim alayhissalom haqida hech narsa bilmasdan keldim huzuringga. Va'da beraman, yanagi safar Rasulullohni tanib boraman. Yanagi safar Ka'bangni haqida ma'lumotlarni bilib, senga munosib bo'lib borishga harakat qilaman, ya Robbim. Ya Robbil alamin, qanday ham muqaddas joylari deya chanqasam Zamzam ichardim. Beixtiyor Ka'bani ushlashlik uchun yurdim-u, yuragim shu daraja tez uryapti, ya Robbim. Ya Robbim, Ka'bangni ushlatding-a. Ka'bangni muqaddas joylarini ushlatishlikni bizlarga nasib qildirding-a, ya Rob. Yerdagi ramziy uying shunday bo'lsa, seni go'zal jamoling qanday ekan, ya Robbim. Ka'bangni ko'rsatgan ko'zlarimiz bilan jannatda seni jamolingni ko'ramizmikin, ya Robbim? Biz sendan qo'rqib emas, biz seni yaxshi ko'rib ibodat qildik, ya Robbim. Biz seni sevib ibodat qildik. Ya Robbim, yana yurtga qaytib, yana dunyoga sho'ng'ib ketyapman.